Respublikamiz bo'yicha yo'l harakati xavfsizligiga oid choralarni tanqidiy ravishda qayta ko'rib chiqish bo'yicha tuzilgan ishchi guruh viloyatning Paxtakor, Zafarobod, Arnasoy, Do'stlik va Mirzacho'l tumanlarida bo'lib, hududlardagi avtomobil yo'llarini mas'ul idora rahbarlari bilan birga ko'zdan kechirdilar. Viloyatning Paxtakor tumanida bo'lib, tuman markazida joylashgan dehqon bozori hududi o'rganildi. O'rganish jarayonida bozor o'parasida piyodalar harakatini tartibga solish maqsadida temir panjaralar o'rnatish, TOR-R32 avtomobil yo'lining 74-77 kilometrlari oralig'ida yo'l chetlarida piyodalar va velosiped yo'laklarini qurish, tungi yoritish chiroqlarini o'rnatish. Ushbu avtomobil yo'lining 66 kilometridan M39 avtomobil yo'lining 957 kilometrga chiqish joyida chorraha tashkil etish uchun yo'l loyiha hujjatlarini tayyorlash va ushbu joyda tartibga solingan chorraha tashkil etish bo'yicha aniq chora-tadbirlar belgilab olindi. Shuningdek, yo'l transport hodisalari o'choqlaridan biri bo'lgan xalqaro ahamiyatga ega M39 avtomobil yo'lining 954 kilometrida joylashgan paxta tozalash korxonasi ro'parasida chorraha tashkil etish, 953-954 kilometrlar oralig'ini tungi yoritish chiroqlari bilan jihozlash hamda barcha yaroqsiz yo'l belgilarini tungi vaqtlarda nur qaytaruvchi yo'l belgilariga almashtirish to'g'risidagi takliflar o'rganildi. Ishchi guruhning keyingi manzili Zafarobod tumani bo'ldi. Ushbu tuman hududidan o'tgan TOR-R32 avtomobil yo'lining 79-84 kilometrlari hamda TOR-R197 avtomobil yo'lining 0-15 kilometrlari oralig'ini ta'mirlash, yaroqsiz holga kelgan yo'l belgilarini almashtirish, zarur bo'lgan yo'l kesishmalariga svetofor obyektini, shu bilan birgalikda piyodalar o'tish joyida piyodalar svetoforini qurish, maktablar va maktabgacha ta'lim muassasalari yaqinida zarur bo'lgan yo'l belgilarini o'rnatish bo'yicha mas'ullarga tegishli topshiriqlar berildi. Men shu mahallada yashayman. Mana bu Zafarobodda faqat svetofor yo'q, boshqa hamma narsa hammasi bor, yaxshi. Kameralar bor. Amal qilamiz. Faqat svetofor kamda. Shundan so'ng ishchi guruh Arnasoy tumanida bo'lib, tuman hududidan o'tuvchi TOR-R198 avtomobil yo'lining 14-chi kilometridan TOR-K225 avtomobil yo'liga o'tish joyidagi chorrahada svetofor o'rnatish, yo'l chetlarida piyodalar va velosiped yo'laklarini qurish, tuman markazida joylashgan Sevimli nomli savdo do'koni ro'parasidagi piyodalar o'tish joyida piyodalar uchun svetofor obyektini qurish rejalashtirildi. Svetoforlar ishlab tursa, juda yaxshi alomat bo'ladi. Yo'l xavfsizligi bola chaqamiz bilan tinchgina yosh bola yurishi bor, yo'l qoidalar hozir maktabda o'rgatishyapti. Yaxshi biladi, lekin svetofor bo'lsa yana ham yaxshi. Chunki yosh bola peshobotlarda baribir shoshadi. Svetofor bo'lsa rangga qarab bemalol qiynalishmaydi. Ishchi guruh a'zolari Do'stlik tumanida ham o'rganish ishlarini olib borib, tuman hududidan o'tuvchi TOR-R35 avtomobil yo'lining 56 kilometridan TOR-R198 avtomobil yo'liga o'tish joyida chorrahani tartibga soluvchi svetofor, Arnasoy Do'stlik yo'nalishi bo'yicha yo'l chetlarida piyodalar va velosiped yo'laklarini qurish va tungi yoritish chiroqlari bilan jihozlash, tumanda joylashgan Do'stlik tuman ixtisoslashgan maktabi ro'parasida transport vositalarining to'xtab o'tish joylarini qurish va piyodalar svetofor obyektini qurish hamda zarur bo'lgan yo'l elementlari bilan jihozlab, yo'l yotiq chiziqlarini chizish belgilab olindi. Shu kunning o'zida ishchi guruh Mirzacho'l tumanida ham o'rganish ishlarini olib bordi. Tuman hududidagi TOR-R35 avtomobil yo'lining 70-83 kilometrlari oralig'ini ta'mirlash va yo'l yotiq chiziqlarini chizish hamda yaroqsiz holga kelgan yo'l belgilarini almashtirish, ushbu avtomobil yo'lining 75 kilometrida aylanma harakatini tashkil etish kabi ishlar rejalashtirildi. Ishchi guruhning Jizzax viloyatidagi o'rganish ishlari joylarda davom etmoqda.